Assalomu alaykum, Dasturxon us kanaliga xush kelibsizlar azizlar. Bugun sizlar bilan yana bir ajoyib va shirin, mazali chiqadigan turistik shirinlik tayyorlaymiz. Juda ham shirin va mazali bo'lib chiqadi. Albatta sizlarga yoqadi degan umiddaman. Endi esa ishimizni boshlaymiz. Idishimizga 60 gram shakar, 100 gram kefir va 5 gram vanilin shakari va 50 gram o'simlik yog'i solib aralashtirib olamiz. Bir xil massa qilib olamiz. Aralashtirib bo'lganimizdan keyin 200 gram manikurubba, ya'ni kasha, kashamizni solib, buni ham aralashtirib olamiz. Endi esa unimizni 100 gram unimizni 2 ga bo'lib, razlik litr 5 gram ishlatdim. 5 gram razlik litrimizni solib elak olamiz. Unimizni 2 ga bo'lib elaymiz, chunki un ko'plik qilishi mumkin, kam bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun men 2 ga bo'lib, quyuq suyuqlikka qarab un qo'shdim. Menga 100 gram un hammasi ketdi. Oilamizni soniga qarab masalliqlarimizni ko'paytirishimiz, kamaytirishimiz mumkin. Endi esa tayyor massani idishimizga solib olib, tekislab olamiz ustini chiroyli qilib. Mana tekislab bo'lganimizdan keyin ustini bo'laklarga bo'lib chiqamiz. Chiroyli ko'rinishi uchun men ustiga bodom terib chiqdim. Oldindan qizdirilgan duxovkada 170 gradusda yaxshilab qizartirib, pishirib olamiz. Endi esa ungacha serob taxlab olamiz. Serobga 100 gram shakarga 50 gram suv va limon suvi solib 20 minutcha serobimizni pishirib olamiz. Mana chiroyli bo'lib qizarib chiqdi. Endi buni bo'laklarga bo'lib chiqib, sovigan serobimizni shirinligimiz ustiga solib olamiz. Serobni solib bo'lgach, shirinligimizni 30 minutcha kutqizib qo'yamiz. Serobni o'ziga yaxshilab tortib, singib ketadi. Shirinligimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Inshaalloh bu videom ham sizlarga yoqqan degan umiddaman. Sizlar bilan yangi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.